assalomu alaykum qarindoshlar qanday avvalinglar man omarqidin doktor mamatdiyman man bugun ro'yi tushkunlik yoki xomushl kesili degan temada qisqacha bir leksiya so'zlab o'tmoqchi men burun bu vaqda bir leksiya so'zlagan edim bu qitimqi leksiyada shu burunqi so'zlilgan leksiyaga qo'shimcha qilib şu roy çükürlük ninki e, alametleri e, ve onun e, kandak sakılmış e, tokusu da e, bir çenç bir ötmekçe emanlarının e, diktiğinle leksiyanın tepsilatı da bozun. E, e, burun, e bu roy çükürlük degen zadı ne mi? Ben burun sözlüğe lixiyadımı bu axta azraq çüşenci berip ötken, Әмді бұл күшкілік дегеніміз рөй кейпиятының төвәліші болып, ұ ұзчыл давамлашқан қызықш төвәліш вә қайғұрыштыр. Күшкілік адетті, әміш адеттікі күшкілік вә клиникілік күшкілік. Яңи, қамышлық кесілі деп кікі чоң түргі ай айрылды. Адеттікі күшкілік дегеніміз мұшы normal turmushdiki tushkunlishish bo'lib u tx kasal darajasiga yetmagan ahvolni ko'rsatsa klinikliq tushkunlik yoki xomushli kesali deganimiz u rasmiy kasal e, darajasiga yetgan ahvolni ko'rsatdi e, un uchun e, doktorga berib e, diagnoz qo'yishga to'g'ri keladi ammo normaldiki shu normal hayotimizdagi tushkunlik biz uni faqat tushkunlik deymiz tushkunlik kesili yoki xomushlik kesili demaymiz xomushlik kesili yoki kliniklik tushkunlik deganimiz u ayrim e, bir ro'yi kasallik doirasiga kiradigan kasallik e, inson tushkunlikka giribdor bo'lganda his tuyg'a aql va tafakkur ta'siriga uchrab to'g'ri hukm chiqarish iqtidori tuvallaydi natijada uyg'unish xizmat unumi tuvallaydi xato hukm sababidan xato harakat qilib yomon oqibatlarga sabab bo'lishi mumkin bu bizninki tushkunlikka girdor bo'lgan vaqtida kelib chiqadigan yomon oqibatlar shu oshqa biz tushkunlik yisqilganimizda bo'libma tushkunlikka giridor bo'lishdin dastlabki mazgillarda o'zimizniki ahvoliga diqqat qilishimiz amal va boshqalar bilan

ya'ni biz qandoq qilib o'zimizda tushkunlik bormi yo'qmi shuni paretimiz yoki nimalarga asosan o'zimiznin tushkunlik irda bo'lganligimizni his qilamiz degan vaqtida ro'y tushkunlikniki alomatlarini man tn taraflarga yig'inchaqlab chiqdim birincisi domli ko'ngl yerin bo'lish qayg'urish beyoron bo'lish ikkinchisi umidsizlik kelgusiga bo'lgan ishonchsi ishonchni yo'qotish uchinchisi ilgari ozurildigan ko'ngil ichish faiyetlari va harakatlarga bo'lgan qiziqishni yo'qotish harakat va inkas astlab ketish to'rtinchisi dovomliq org'inliq mog'dursizlik his qilish beshinchisi kayfiyati turaqsiz bo'lib dovomliq ko'z yiyish qilish oltinchisi oson ochiqlanish mijazi tarsa bo'lish yettinchisi o'z üz o'zini inkor qilish özünü yarmaz ve günahkar hesaplaş. Sekizincisi, başkala bilen ıı, arlaşmaslıq, cemaatin özünü kaçırış. Tokuzincisi, uxlayanmaslıq, uyku kalayım kalışış, ya da uxlaş ters buluş. Onuncisi, tepekür kılış, kalayım kan buluş ve aslap gidiş. Onbirincisi, esti tutuş, zihnini yığış, karar çıkırış, ters buluş, kirlişiş. Onuncisi, ishtaasi qolamqan bo'lish ig'irlig'i o'zgarish e, ba'zi kishilarda semirib ketish bo'lsa ba'zi kishilarda urug'lab ketish o'n uchinchisi bosh oshqozon bal qatorliqlar e, og'irishdak har xil fizikliq alomatlar o'n to'rtinchisi o'zini o'ltirib bilishni o'ylash yoki o'zini o'ltirib bilishga tamshirish e, mana bular mana shu tushkunlikniki оқшымыған кішіләді көрілдіған оқшымыған аламетлері болып, әр бір әдемді бұ аламетлерінің әмісі көріліше натайын бәз әдемлерді үйқарқы бірнәтчі аламетлер көрілген бос, яны бәз башқа әдемлерді башқылыр көрініші мүмкін, оңымен қылып етқа вақтыда бұ, мүші үшкілі үшке ғырпта болғанда көрілдіған әрқыл аламетлер. Ondan bu Roy şükürlülük kandak payda buldu. Onun peyda buluşunun e, nimeler sebep buludu. Diğer vakti da şükürlülük insanlara ortak bulgan his tuyga tosalğısı bulup bizdeki şükürlülükle peyda buluşu da bütün insanlardaki ortak sebeplerden başka bizde tövendikidek has sebepler buluşu mümkün. Yani şükürlülükle payda buluşu da

aloqa uzilgandan keyin e, biz sir deshadigan adamning kam bo'lishi anadan keyin mujaroi uyg'urlarniki torqoq yashishi bu e, bizniki bu tushkunlikga giribdor bo'lishimizniki bir sababi hisoblanadi ikkinchisi yuzlangan krizisning mohiyatini moitinitgi to'nib yetmaslik reallikdan halqib boshqalardan umid kutish күткен үміт реалдыққа айланмаға вақтыда текімі үмітсізілініш. Яғни, біз башқылардың десяie... үміт күтіп, башқылар бізге мұнда қыппырды дәп үміт күтіп, ақырыста күткен үмітіміз реалдыққа үміт айланмаса, о вақтыда біздің текімі тіз шүкілішімізге сәвәп болышы мүмкін. Үшіншісі, иштимай таратқылады ке өзіра инкарчылық, өзіра ғзіра, ғдіра, ғдіра va uninki ko'pchilikka ilib kelgan salbiy ta'sirlari muhimiy ko'pchilikning chiqish yo'li topolmasligi ya'ni yuzlangan masalani fojialarni darhol hal qiladigan bir omalning yo'qligi amal qilolmasligi ba'zilarimizniki umidsizligini va tushkun ishni keltirib chiqarishi mumkin

E, e, bu reallikni to'nib ketgandan keyin reallikqa uyg'un plan tuzish bu bizniki bu e, ro'y tushkunlikni g'olib kelishimizda n muim uchinchisi ishonchlik do'st yoki e, tuqqanlara dardini to'kib ichini bo'shtirish bui muim e, biz ishonchlik do'stlar bilan fikr almashtirgan sirdoshlar vaqtida e, ular balkim bizga ba'zi takliflarni tavsiyalarni berishi mumkin 4. İctimai Pahaliyetler'i oktup katmış, dostlar bilen vakt ötküzüş. 5. Yalğızlıktan saklınış, cemaat bilen köprek orluşuş. 6. Pozitif uçur, yazma ve hikayelerini köprek okuş. 7. Adem'i meclendirdiğin ve rahatsız kıldığın iş hareketlerden yırak duruş. 8. Şükürlükünün mahiyetini tonup yetiş ve bu halkta izdiniş. әзөрі болға уақытыда психика докторларға көрініп, оланың тәвісиясіне қобыл қылыш. Бұла арқылық біз бәлкім түшкіліктің сақылналышымыз, алышымыз, яғы түшкілікке дәсіліп қадымы да қадам басқа уақытымызда оның иғырлышып кетішінің олдыны ала алышымыз мүмкін. Әмді yuqoridaki e, e, usullar e, unim bamigan vaqtida yoki bizninki ahvolimiz ili burun yig'ilishib shu tushkullik kesiliga yoki xomushli kesiliga grip ta bo'lgan vaqtida qanday qilishimiz kerak degan vaqtida e, bu e, ahvoл bu boa vaqtida biz чoqiм психиka doktорға ko'rinib sistemali davolash ilib berishimiz kerak hozir hamda bu tushkul kesili yoki xomushlik kesilini davolaydigan davolash jiatda uch xil usul mavjud uning birinchisi psixikliq davolash ya'ni psixika maslahatchisi yoki psixika doktori bilan paranglashish orqali bu psixiliq davolash dib s ikkinchisi dori bilan davolash ya'ni tushkullishga qarshi dorilar bilan davolash uchinchisi bo'lsa minni

unmunm unuminig yaxshi bo'lganlig to'g'risida ba'zi ilmiy tadqiqotlar mavjud bu albatta o'zimiz qaror beradigan ish emas psixika doktor bilan ko'rinib rasmiy iniq diagnoz qo'ygandan keyin agar boshqacha davolashlar yaxshi unum bemiganda yoki bu xil davolashga maskaga kelgan vaqtida

Әмін ұлайынан дегəт бәрінің ұлайын көп көпі рәхмәт. Алла әміміздің ке тиніне. Салам әт құссон, әміміздің тәпәк қүріне, сағлам құссон, көріщікке аман бұл ұлайынан, қайр-қош, құдаға аман